Teringizga g'amxo'rlik qiladigan sovun Olivia. Do'konlardan so'rang. Oramizda biri sotqinlik qilyapti. Uyimiz sirlarini tashqariga chiqaryapti. Xulosa shuki, menga xiyonat qilyapti. Uni topaman. Bu odamni yo'q qilish uchun nimani kutyapsan, o'g'lim? Menga pulimni qaytarib berasizlar. Meni shuni o'ylasanmi? Ko'zimni ham yummasdan. Sena bu uydan ketadi. Bu pul endi seniki emas, ko'cha valilarniki. Men ham pulimni ko'cha valilarning boshchisidan olaman. Omaf, sizga munosib.